Samarqand shahri, Ozodcharx ko'chasidan 4 xona плюс холл qismi. Juda chiroyli, компактный kvartiramiz. Podyezddan kirib kelish eshigi. Marhamat, birinchi санузел imiz. Стиральный mashinkasi bor, прихожка, mebel. Mana bu yer esa ikkinchi санузел. Kvartiramiz тёплый pol bilan jihozlangan, kafel joylar, xonalar esa radiator o'rnatilgan. Mana bu birinchi bolalar uchun yotoqxona, ko'rishingiz mumkin. Mana bu yer родительский спальня, kattalar uchun yotoqxona. Televizor ham o'rnatilgan, termos, shkaf, divan. Mana bu yer холл qismimiz. Mehmonlar kelsa, shu yerga kutib olasizlar. Va bu yer zalimiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Konditsioner, televizor, chiroyli lyustra. Mana bu yerda yana bitta xonamiz. Bu ham bolajonlar uchun yotoqxona. Ko'rishingiz mumkin. Va mana bu yerda bizni oshxona kutib oladi. Marhamat, oshxonamiz. Bu tomonga сидящий zona. Stul sig'adi, сидящий zona. Kvartiramiz Ozod Sharq ko'chasi, Горбольница ni orqasi, 3-этаж, 108 kvadrat, narxi esa 1 milliard 500 million so'm, yana chiroyligina savdosi bor.